Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz Strongate ustaxonasi bilan tanishib chiqamiz. Nima uchun tanishib chiqamiz? Ko'pchilik bizga savol beradi. Qayerda tayyorlaysizlar, nima qilasizlar, qanaqa bo'ladi, sizlarga ishonsa bo'ladimi? Zakaz berganimizdan keyin zaklat olsalaringiz qayerdan topamiz deyiladi. Bizda Farg'ona viloyati, Marg'ilon shaharida joylashgan. Xudo xolasa ustaxonamiz lokatsiyasini kim so'rasa beraveramiz, chunki birovni aldab pulini olmaymiz. Bizda qanaqa ishlar qilinadi? Xo'p, stanogimiz arka bukadigan, gul chiqaradigan. Xo'p, bu ishlarimiz zakazga tayyor bo'lgan. Boshqacha ko'rinishi ham neobishni 2 qavatli naves. Qanaqa 2 qavat deyilsa, yon tomoni shu keladi, 50 sm tevaga ko'tarilib turib, arka bo'lib ketadi. Orasidan havo aylanishligi uchun 2 qavatli qilingan. Xudo xolasa bo'lgan. Materiallari 4x4 profil, stenkasi 1.7 stenka, bular balkalari, strapillari bo'ladi. Ichida lazerli fasondagi gulimiz eng so'nggi modeldagi 20 sm gabaritga ega bo'lgan, stenkasi 1.8 lik, listdan tayyor bo'lgan. Bular 7 metrli stoka, bo'yi 7 metrli stoka, qalini 2 stenkada i 5x5 profil, o'rtasiga o'sha 20 sm lik chiroyli lazerli fasondagi gul qo'yilgan. Xo'p, bizda faqat mana shunaqa xonadonlarga naveslar, perilar, kazirolar qilinadi. Undan tashqari bizda tom uchun ham kerak bo'lgan konvertli holatda xizmatlarimiz ham bor. Bular zakaz, joylari tayyor bo'lsa, bu bitta zakaz, xonadonda bitta zakazimiz bor. Bu bitta zakaz. Joylari tayyor bo'lishiga xudo xolasa olib borib qo'yib beramiz. Bu nima deganlar? Konvertni binolar ustiga, qurilishlar ustiga tom hisoblanadi. Noldan olib polnisti tanlovlarigacha qotirib berish bizda xizmatlarimiz bor. Bu narsalarni bemalol aloqaga chiqsalaringiz, ma'lumotlarini, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, o'sha hamma narsasini o'tadi. Keyin yana bitta narsa. Xo'p, navesni qanaqa qilib hisob-kitob qilinadi? Ko'pchilik arka bo'ladigan bo'lsa, arkaga kvadrat qo'shiladi, shunaqa deyishadi-da. Yo'q, bizda qanaqa o'lchanadi? Xo'p, o'ng tomondan chap tomonga tortilganda joyiz nechiga necha chiqadigan bo'lsa, mana misol uchun aytaylik 5 metr chiqdi deylik. 5 metr. Uzuni necha metr chiqdi? Uzuni 10 metr chiqdi. 10 metrli holat bo'lganda bu 50 kvadrat bo'ladi. 50 kvadratga naveslarimiz necha puldan chiqadi, nima bo'ladi? Hamma narsa. O'zi bizning minimalniy kvadratimiz 50 kvadrat bo'ladi. 50 kvadratdan oshiq eng kamida 50 kvadrat bo'lgan bo'lsa, siz uchun xizmat ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. 50 kvadratdan pasaysa narx ko'tarilishi mumkin. Chunki eng minimalniy kvadratga pulini hisob-kitob qilib chiqqanmiz. O'shanda ham siz ham kuymaysiz, ham biz ham kuymaymiz. Xizmatimizga yarasha siz pul tikkaningizga yarasha navesingizni xudo xolasa chiroyli qilib bitkazib beramiz. Shuna qilib qilinadi. Endi narxlari bo'yicha pastki nomerga telefon qilsalaringiz 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatiladi. Polnisi o'zimiz borib, zakasingizni olib, o'lchab, olib kelib ishxonada yasab, olib borib ustanovka qilamiz. Sizni vaqtingizni, pulingizni rasxod qilmaymiz, xudo xolasa. Faqat borganimizda bizga joy, oziq-ovqat to'kingizni bersangiz bo'ldi. Qolgan narsasini, hamma narsasini o'zimiz qilamiz, inshaalloh.